Realme'dan yangi smartfon Realme 11 Pro. Ko'ramiz. Ushbu smartfonning eng o'ziga tortadigan va jozibador tomonlaridan biri bu ekoteridan qilingan premial dizaynidir. Bu dizayn Gucci'ning sobiq dizayneri, milanlik mashhur dizayner Matteo Menotto bilan hamkorlikda ishlab chiqilgan. Smartfon ekrani 120 Hz chastotali, 6.7 dyumli va cheti 61 darajada egilgan OLED ekran. Yorug'ligi esa 950 nit. MediaTek Dimensity 7050 protsessori o'rnatilgan. Tezkor xotirasining 8 va 12 GB'lik, asosiy xotirasining 128, 256 va 512 GB'lik turlari mavjud. Akkumulyator sig'imi 5000 mAh, 67 Wattlik supercharge quvvatlash adaptori mavjud. Kamerasining tashqi ko'rinishi smartfonga ajoyib chiroy va premial ko'rinish taqdim etgan. 100 megapikselli asosiy kamera, 2 megapikselli portrait modul kamera va 16 megapikselli selfie kamerasi mavjud. Realme 11 Pro smartfonining qaymoq rang, qora va yashil ranglilari sotuvda mavjud. Qayerdan xarid qilaman degan savolni beryapsizmi? Albatta ishonch do'konlaridan, qulay shartlarda va albatta muddatli to'lovga. Ishonch, hayotni hozirdan boshlang.